Nima deysiz? Siz ularga qanaqa takliflar bera olasiz? To'ydan keyin nimalar qilib bera olasiz bo'lajak kuyov to'raga? Ayting-chi. Ertalab bo'g'irsog'im, turing deb uyg'otaman. Kechpayt esa allayt beraman. Maroziman. Alohida yashaymiz. Maroziman. Mashina berasiz. Maroziman. Joningizni berasiz. Maroziman. Idishlarni ham kirlarni ham o'zingiz yuvasiz. Maroziman. Ha do'stlar, pat kablushnik bo'lmay o'lib ketganing yaxshi edi deganlari mana shu bo'lsa. I feel good.